aholimiz tabiiy gaz va elektr ta'minoti kommunal xizmatlari sifatidan jiddiy e'tirozlarini bildiryapti buni hammamiz ko'rib turibmiz ayniqsa toshkent shahrining barcha darajadagi rahbarlarini bugungi holatga tayyor emasligini man o'zim ham ko'rib turibman va xalqimiz ham buni ko'rib turibdi hozirgi kunda poytaxtda kunlik uch million kilovatt cheklov o'rnatilgani olti mingga yaqin ulgurchi iste'molchilar gaz tarmog'idan uzilganiga qaramasdan bir yuz yigirmata mahallada elektr va gaz ta'minoti uzilishlar bo'ldi besh yuz sakson to'rtta mahallamizdan bir yuz yigirmata mahallada mana shunday muammolar bo'ldi birgina o'n beshinchi yanvar kecha toshkent shahridagi yettita yuqori va besh yuz yigirma to'rtta past kuchlanish transformator hamda sakson yettita transformator ortiqcha yuklanmaga bardosh berolmay ishdan chiqdi ayniqsa yunusobod mirzo ulug'bek uchtepa tumanlarida bir kunda 100 ga yaqin mahallalarda avariya bo'ldi nega poytaxtda shunday bo'layapti? nimaga oldindan biz tayyorgarlik qilmadik vazirlar mahkamasi mas'ullari shuncha gap gapirganimiz bilan qayerqa qaragan degan savol albatta meni qiynayapti shu bois vaziyatni oldindan baho berib qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun toshkent shahar hokimi ortiqxo'jayevni ishdan oldim kechasi shtabda man ishdan oldim quruq gap bilan yolg'on svodka bilan pastga tushmagani uchun noinsof oyog'i yerdan uzilgani uchun mana shu ishdan oldim yunusobod tumani abduvaliyev mirzo ulug'bek janob ergashev uchtepa janob abdullayev tumanlar hokimlariga oxirgi hayfsan bersin toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari rahmonov bugundan boshlab shahar hokimini vazifasi bajaruvchi bo'lib man hozir farmonga qo'l qo'ydim yangi prokurorga qo'l qo'ydim bugundan boshlab bosh baş prokuror o'rinbosari erkin yo'ldoshev shahar prokurori sifatida ishni boshlaydi bugundan boshlab qonun ustuvor jazo muqarrarligini bajaradi yo'ldoshev